Mani gapim mana bunaqangi yeb to'ymas, yalab to'ymas ochofat otarchilarga tegishli. Sanlar o'zingni haqqingni olib bo'lgansanlarda договор qilib. Haqqing yo'qki, yosh bolalarni to'yxonada mana bunaqa qilib, urib, nuqib, sochidan yulib, qulog'ini cho'zib, qo'llarini qayirib, itarib, pul talashib yosh bola bilanda. To'y yosh bola bilan chiroyli bo'ladi. Sanlarni haqqing yo'q yosh bolaga qo'l tekkizishga. Mana bu harromi Xurshidga qaranglar, imo ishora qilib ana u kishini chaqiryapti. Iloyim sanlarni qo'ling sinsin, mana shu bechora yosh bolalarni urib, nuqib, sochidan tortib, mana bu bechora qizchani qaranglar. Ey haromi, qo'ling sinsin, iloyim ilobonda haromi. Mana shu qizchani ota-onasi bularni ustidan yozib yuborsa bo'ladi. Chunki sochidan yulib tortgan. Qaranglar, bechora qizchani qanaqa qilib tashladi. Agar men to'yxonani egasi bo'lganimda, ko'ttiga tepib shu zahoti haydab boshqasini chaqirgan bo'lardim. Bu mana shu xizmati uchun договор qilib pulini olib bo'lgan. Haqqi yo'q mana bunaqa qilib yosh bolalarni urib, nuqib, sochidan tortib, qo'llarini qayirib, qulog'ini cho'zib, yosh bolalar bilan baravar pul talashmay yur, isqirt haromi. Mana shu Xurshid shunaqangi iflos odam, yeb to'ymas, yalab to'ymas ochofat haromi. Qaranglar, imo ishora qilishini, pulni terib ol deb. Ey o'l haromi, ochofat, isqirt. To'y yosh bolalar bilan chiroyli bo'ladi. Sanlarni haqqing yo'q mana bunaqa qilib yosh bolalarni birovni bolasini urishga. Haromxo'rlar, uyat sanlarga, haromi, uyalmaysanlarmi? Mana bunaqa qilib yosh bolalar bilan baravar pul terib olgani. Isqirtlar, haromilar. Mana bu hamchi o'sha pulni sachmasdan qo'liga berib qo'ysa bo'ladi. Isqirt, ey o'l sanlarni, tfu sandaqa isqirtlarga, haromilarga. Xurshid, ming la'nat san haromxo'rga, ming la'nat haromi. Xurshid haromiga отметка qilib qo'yinglar, padaringga la'nat haromiga. Ho'kizdek kishilarni qilib o'tirgan ishlarini tomosha qilinglar endi. Shu yaxshimi? Uyat, ey, uyat sanlarga. Ho'kizdek kishilar, ey, uyat sanlarga haromxo'rlar, isqirtlar. Sanlarga ham farzanding bordir, haromi, isqirtlar. O'tishganda chidagandim. Chidolmadim bevafoning sahriga man. E, bukirma yo'l, ovozing o'chsin haromi.